Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva brend kanalimiz ashaddiy obunachilari. Hurmatli obunachilar, 2026-yil, Xudo xolasa, hafta kuniga juma. Juma kuningiz hammamizga xayrli va barakali bo'lsin deya biz videolarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani. O'sha arzonchilar va оптом chilar qishlog'iga yetib kelganmiz. Tepaqo'rg'ondamiz. Obunachilar, bundaqa toza ярочка sog'liqlarni olib kelib, kanalimizda anchadan beri arzon-arzon qilib yetkazib berib turgan Doniyorbek akamizda qo'y fermalaridamiz. Bu yoqda o'zlari. Assalomu alaykum, Doniyorbek aka. Assalomu alaykum, obunachilar. Bugungi, Xudo xolasa, qo'ylar zo'rlar aka. Choy, ey aka, achish choy damlab, telefonni yaxshilab o'rnashib, qo'ylar zo'ridan kelgan. Tozalaridan kelgan. Toza kashtanlaridan kelgan. Toza kashtan variantlarida, obunachilar, jonivorni qarang. Bu yerda son nechta? Bu yerda son 18 ta. Soni 18 bosh. Maytni bosib qo'llab-quvvatlab turing, aka. Zo'rlaridan kelgan. Tozalaridan, obunachilar, jonivorlar qarang. Yosh oyligi qanaqa bular, Doniyorbek aka? 10 oylik плюс минус ta qo'ylarimiz. 10 oylik плюс минус, Xudo xolasa. Unaqa. Mo jonivorlar qarang. Hammasi urg'och variantida. Hammasi urg'ochi, olsin maza. Bitta obunachimizni qo'ylari ekan o'zi. Obunachilar, mo jonivorlar qarang. Standart bir пачка. O, qarang jonivorlar. Qo'y qilib ko'paytirib yursangiz arzuradigan qo'y jonivorlar. Soni 18 bosh, obunachilar. Xudo xolasi yeb ichishi hamma yog'i sinovda o'tgan, Doniyorbek aka. Sizlar sinovda o'tgan, Xudo xolasa, bir hafta sinab olishaveradi. Bir hafta xotirjam sinab ham olishaveradi. O, qarang jonivorlar. Доставка si qayergacha qilib beramiz, Doniyorbek aka? O, qarang, o jonivorlar. Bo'ylab Toshkentgacha ketaveradi. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha бесплатный. Kelishilgan narxni ichida yetib boradi. Obunachilar, jonivorlar qarang. Hammani bir yerga olsa qanchadan qilib beramiz, Doniyorbek aka, bularni? Olsa 5 million gazini o'tib beramiz. Qanchadan o'tib beramiz? Laytni bosib qo'llab-quvvatlab telefon qilmoq aka. 200 mingdan o'tib beramiz. 200 mingdan. 200 ming so'mdan. Yana o'tib beradigan yeri bormi? Juma ayyomi uchun-da 100 mingdan o'tib beramiz. 100 mingdan desangiz yarashmay 200 dan qilib berasiz. 4 million 600 ming so'mdan hammani bir yerga olishadi. Sut ekan bu bitadi. Sut ekin qilib bering bugun. Bo'lsa bo'lsa obunachilarimizga bo'lsin. Xursand bo'lishadimi? Xursand bo'lishadi. Bor baraka. Mana, obunachilar, 4 million 600 ming so'mdan, soni 18 bosh. Tanlab olishga qanaqa bo'ladi? Tanlab olishgan o'zlariga yoqqanini olsin, 4 million 800 ming so'mdan. 4 million 800 ming so'mdan bitta olishsa ham, hammani olishsa 4 million 600 ming so'mdan ketaveradi. Tanlab olishga 4 million 800 ming so'mdan, obunachilar, laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Bu birinchi partiyamiz, Doniyorbek aka. Bu birinchi partiyasi. Biz keyingi partiyalarga o'taveramiz, obunachilar. Obunachilar, ikkinchi partiyaga ham bundaqa suyakli suyakli sovliqlardan ekan. Mo jonivorlar qarang. Men bersang yeyman degan variantdan va Doniyorbek aka. Olsin maza qilib boqishadi mana. Qo'ydi zo'ridan keldi. Mo jonivorlar qarang. Uni narxini eshitib bor obunachilar. Oldin olishadi. Mo jonivorlar qarang. O'zi tayyor. Rosa o'zgarishga kelgan o'zi jonivorlar. Oldi ko'chib yotdi badani Mo semirib. jonivorlar qarang. Son nechta bu yerda? Soni bu yerda 15 dona. Soni 15 dona, bir пачка, obunachilar, standart. O jonivorlar qarang. Hammani bir yerga bir qo'ra qila olsangiz, hoji aka, yemni bosib bersangiz arzuradigan variantdan. Mo jonivorni qarang. Hammasi uzun-uzun suyakli variantidan o'zi jonivorlar. Yoshlari qanaqa bular, Doniyorbek aka? Yoshlarimi? Mana, eng mana shu ham mana. Mana. Mana tishi. Tishi zo'r tish, obunachilar. Hammani butuni. Tishilarimi? Aha. Bosgani ham bor. Tish bosgani ham bor. Buni narxini qo'y, ishda tishni bor, obunachilar. Tishi bo'lmasa ham oldinga borishadi. O jonivorlar narxi suv tekin bo'ladi. Narxi ikki par, tishi bo'lmasa ham oldinga borishadi. Tishlari, Xudo xolasa, yaxshi qo'yimizdi. Tishlari yaxshi, yeb ichishlari hamma tomonlama zo'r. 8 ta bosgan bosmagan. Shu yo'nalishda boqaman degan akalarimizga tug'dirib olishsa ham bo'ladi ichida, o'sha o'zlari saralab olib, go'sht boqsa ham bo'laveradi. Qo'y baraka topadi ham qo'y, narxini eshitib Baraka oldinga topadi, borishadi. Narxini qanchadan qilib beramiz? Yo'lida qilib arzon qilib ayting bo'ldi. Tortishib o'tiribmiz, kunamiz isib ketdi. 3 million 800 ming so'mdan доставка si ham bizda. Qancha o'tib berasiz? O'tib beradiganingizni gapiring qo'y, Doniyorbek aka. Bo'ldi-yu. O'tib berasiz-da. O'tib beradigan. Hech kim aytgani bermaydi baribir. 100 ming so'mdan desam yarashmaydi deysiz. Yarashmaydi. Bo'ladigan taqalgan 3 million 600 ming so'mdan доставка si ham. Bor baraka. 3 million 600 ming so'mdan, obunachilar, реальный telefon qilib ish bitadi. Soni 15 dona bir пачка qo'ylarimiz Namanganda arzonchilarda qo'rasida turib, Toj aka, iloji bo'lsa qo'y tevasiga kelib ko'ra olsangiz ham bo'laveradi. Lagasalar tashlab beriladi, obunachilar. Mashina ham ketaveradi. Qarang. Mashinasi ham ketaveradi. Mana shu. Mana mashina Реальный bo'lsa, tumshug'i oq. Mana. 10 qarang jonivorni. 8 ta. Hammasini bir yerga olib, bir qo'ra qilib boqing, hoji aka, soqqani bosadigan varianti. Bersang yeydi jonivorlar, 10 qarang. 3 million 600 ming so'mdan ketaveradi. 100 ming so'mdan laykni bosib, obuna bo'lib, telefon qilinglar, ozgina yeriga o'tib ham beramiz. Gap yo'q. Mana obunachilar, bu ikkinchi partiyamiz obunachilar. Telefon qilib aloqaga chiqing, ish bitadi. Biz keyingi partiyalarga o'taveramiz. Mana obunachilar, uchinchi partiyaga mana bundaqa yirik sovliqlar, ammo jonivorlarga qarang. Bittadan laykni bosib, videoni oxirigacha ko'ravering, hoji aka. Bularda son nechta, Doniyor aka? Soni bu yerda 7 ta bo'lishi kerak. Soni 7 bosh. 7 ta, ammo baraka topadigan qo'ylar. Hammasi mana yo'likan ko'tadan qo'ylar. Mo jonivorlarga qarang, badani ham semiz holatda obunachilar, mo jonivorlarga qarang. Yoshlari qanaqa bulardi? Yoshlar 4 tishdan 2 tish to'g'ligacha bor. 4 tish, 2 tish qo'zi, to'xli mo jonivorlarga qarang. 4 tish. 4 tish. Yangi chiqaribdi jonivor. Mana bizga alohida Toza gisori variantida obunachilar. Yuzga yuzidan mana. Simjun. Nechta tish deb o'ylaysiz mana Jonivorni qarang. Bilmadim, och ko'rsataveraylik, realniy bo'lsin. Qo'zi jonivor. O, qarang. Tovlanishini qarang. Tovlanishini jonivorni. Tozasida obunachilar, hammasini bir yerga oling, barakani tovadigan qo'ylar aka obunachilar. Nechaga beramiz bularni, Doniyorbek aka? 75 plyusga olish. 75 plyusga olishaveradi obunachilar. Mo jonivorlarga qarang. Hammasi standart bir qo'ra. Mo jonivorlarga qarang. Hammasi asosan ayri dumba, tikka dumba. Mo yuzlarini qarang. Yuzlari ham tekis jonivorlarda. O qarang. Доставка si bularga ham ketaveradi. Доставка o'sha ketaveradi, vodiy bo'ylab to'zog'i Toshkentgacha. Toshkentgacha бесплатный yetib boradi obunachilar. Mo jonivorlar yeb ichish sog' salomatligi sinovdan o'tgan. Ichlariga xotirjam bo'lsin, xudo xolasa qo'yib uyaltirmaydi obunachilar. Narxini qanchadan qilib beramiz? Buni narxinimi? Aha. 6 million 200 ming so'mdan доставка si ham bizdan. 6 million 200 ming so'mdan. 6 million 200 dan. Qanchadan o'tib berasiz? Obunachilar laykni bosib, qo'llab-quvvatlab telefon qilishsa 100 dan desam yarashmaydi deysiz. Aha. Buni 200 mingdan o'tib beramiz. Telefon qilsa yeriga o'tib ham beramiz. Bor baraka, ketaveradi. Ketaveradi. Mana obunachilar, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Narxi arzon bo'ldi haqiqatdan. Bu Doniyorbek aka? Buni boru Aha. 5 million 6 milliondan emas. Yana o'tib beramiz obunachilarga. Yana o'tib berasiz. Buni issiqda ozgina mehnat qilyapmiz, shuni qadriga yetib, laykni bosib, yaxshi fikrlar bilib telefon qilishsin. Qanchadan o'tib beramiz, Doniyorbek aka? Emas, mana shu. Xotirjam 80 plyus jonivor. Tishlari mana. 4 tish. Yangi chiqargan hoji aka. To'rt tishlar mana so'rashyapti obunachilar. O'sha To'rt tishlar, to'g'ri. Jonivorni Kim? qarang. Tekisligini Qanchadan o'tib beramiz? Bo'ladigan qilib bitta kelsin. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab telefon qilishsin. 100 dan ham yana yarashmaydi deysiz. Aha. U 200 dan o'tib beraman. Bor baraka. 5 million 800 ming. Bir joyga olganga yettasini ketdi. Mana obunachilar, 5 million 700 ming so'mdan. 700 emas, 800. 800 ana 5 million 800 ming so'mdan telefon qilib aloqaga chiqing. Ozroq xayriga o'tib berasiz, hammani bir yerga olishsa. Mana bir joyga olsa o'tib ham beraylik. Xayrigacha o'tib berasiz o'zlariga. Ash yettasini olsin, sunnatiga mayli ozgina o'tib beramiz. Hech kim aytganini sotganman. To'g'ri. Ammo tanlab olaman deyishsa, oltin tepasida qo'yan bor bu yerda. Aha. Shuning uchun bir joyga olishsa, lekin ishlari bitadi. Ishlari oson bitadi. Oson bitadi. Mana obunachilar, biz keyingi partiyalarga o'taveramiz. Telefon qilib aloqaga chiqaverasiz. Videoni oxirigacha ko'ring, hoji aka. Mana hoji aka, mo ekazaklarga bitta laykni bosib qo'yasiz. Bu oxirgi partiyamiz, hoji aka, mo jonivorlar qarang. Toza ekazakda gisori variantidan mo jonivorni qarang, tovlanishini. Voy mashalloh. Jonivorni yosh oyligi qanaqa, Doniyorbek aka buni? Yosh oyliklari 8 oylik plyus minusga olib 8 oylik plyus minusga olaverasizlar obunachilar. 10 jonivorlar qarang. Bo'ylari ham xotirjam 75 plyus ham chiqarsa kerak a o'zi. O'ynaqa 70 plyus minusga olishaversin. 75 75 plyus minusga. 75 plyus minusga olaverasizlar obunachilar. Bu narx qanaqa bo'ladi, Doniyorbek aka? Narxini obunachilarga Yo'lida qilib arzon qilib bering. Bo'ladigan qilib. 7,5. Undaqa narx yo'q. Obunachilar aytdi, bos telefon qilsa 11,5 ga ketaveradi. Qancha o't berasiz? O't beradiganingizni gapiravering, Doniyorbek aka. Degan qilib gapiring, Doniyorbek aka, qancha qilib beramiz? 11,5 ga ketaveradi. Yo o't beradiganingizni gapiring. Nima qarang. Kunamiz sizga tortishib o'tirmaysiz. Aha. 200 ming, 300 ming emas. 500 ming o'tib beraman. 11 ga. Bor baraka. O'tkazdi. 11 million so'mga ketaveradi obunachilar. Telefon qilib aloqa chiqaring. Bundaqa partiya hadeb ham kelavermaydi obunachilar. Bu oxirgi partiyamiz. Xudo xolasa keyingi videolarda ko'rishguncha. Hammaga rahmat, videoni oxirigacha ko'rgan akalarimiz bittadan like bosib ko'rasizlar.